Uh, bu kampaniyani boshlash shu uh, bilasizki afg'onistonda uh, tildoshlarimizning shoir yozuvchilarimizni o'larcha uh, kitoblari imkonat bo'lmagani uchun chop bo'lmay qolgan uh, biz ham mana shu uh, kitoblarni chob bo'lib o'quvchilarga tildoshlarimizni ixtiyoriga yetib borish uchun shunday bir kampaniyai albatta boshlatishga qaror oldik ba'zi do'stlarimiz bilan ham fikr bo'lib albatta turkiyada yashayotgan tildoshlarimizni fikrlari bilan bu kampaniyani boshlatdik albatta bu kompaniyna boshida biroz ish asta sekingar ketsa ham kampaniyani kengaytirishimiz bilan do'stlarimizni hamkorligi bilan bu kompaniya nihoyat kengayib ketdi turkiyada afg'onistonda avropada amrikada va boshqa mamlakatlarda tildoshlarimiz bizni bu haqda qo'llab quvvatladilar va hozirgacha mana bu kampaniyamiz davom etmoqda yurtdosh janoblari hozir kitob kampaini qanday ketyapti biz mana shu kitoblarni chop qilish uchun bir kitobni bir kishi chop qilishga o'sha qurbi yetmagani uchun biz shunday bir kompaniyani albatta yo'lga tayonladik bu koampain o'sha yuzta yok ikki yuzta uch yuzta besh yuz kishi bir bo'lib bu kampaniyaga qo'shilib bir kitobdan o'n kitob yuz kitob gacha sotib olgan do'stlarimiz bo'ldi mana shu kitoblarni yig'ishtirib biz boshqa kitoblarni chop qilishga harakat qilyapmiz odamlarning bu kompaniyaga munosabati qanday bo'lyapti ya'ni ular ko'proq qiziqib kitoblarni olyaptimi birinchidan kitob puliga kitob kompaniya deb sool mediadan tarqatgan payomlarimiz albatta kompaniyamiz do'stlarimizni sho'ri allasi bilan yaxshi o'sha zavq aloqasi bilan boshlandi bu kompaniyaga bizni do'stlarimiz yolg'iz qo'ymaganlari uchun ularga minnatdorlik bildiramiz albatta do'stlarimizni o'sha zavq aloqasi bilan bizga bildirgan himoyalari natijasida mana hozir ikkinchi kitobimiz chopga ketmoqda va xudo xohlasa yaqinda do'stlarimizni ixtiyoriga qaror beramiz sosial so'zyomedan faoliyat qilishga tarqatishga do'stlarimizni bu ishga qiziqishga harakat qilyapman va pul mablag'larini yig'ishga harakat qilyapman va do'stimiz albatta hoshim hamda mana shu yoshlarimizni kitoblarni hozirlab ha, turibdilar va ustozimiz muhammad olim labib ham mana shu kitoblarni edit qilishga o'sha she'rni matnlarni ko'rib chiqishga mas'uliyat olganlar va boshqa bir do'stimiz bashir ahmad jinoblari ham kitobni dizayni tartib tanzimiga hamkorlik qilib kelyaptilar kampoin davom etib turishiga qanchalik ishonch bor ya'ni odamlar kitoblarni sotib olib boshqalarga tarqatish yo o'zlari olishiga qanchalik ishonch bor ishonchimiz komil chunki har kun do'stlarimizni soni ortib bormoqda afg'onistonda bo'lsin turkiyada bo'lsin yevropa mamlakatlarda bu kampainyaga qo'shilib boryaptilar va umidvorlik bildirib turibdilarki biz sizlar bilan bormiz mana shu kitoblarni chop qilishga bizni o'sha qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz degan do'stlarimiz bor mana shu xususda birinchi kitobni chop qilish uchun bizga hamkorlik qilgan afg'oniston turklarni fidro syunda minnatdorlik bildiramiz va undan keyin mana bu ikkinchi kitob albatta yana ham ustozimiz muhammad olim labib janoblarning ko'rkam chinor nomli asaridirki bu albatta uh, avropada sa faoliyat qilayotgan uh, anjumanlardan bo'lgan uyg'onish ijtimoiy va farhangi anjumanning a'zolarini tashabbusi bilan chopi ketgan va boshqa do'stlarimiz ham boshqa shaxsiyatlarimizdan tojirlarimizdan va uh, ijtimoiy va farhangi nhotlar uh, rasmiylardan ham iltimosimiz shuki bu kampainga qo'shilib har mamlakatda yashayotgan vatandoshlarimiz bir kitobni chop qilishga biz zamin yarasalar xudo xohlasa mana <imitation> bu ikki ming <imitation> yigirma birinchi yilga o'ylarcha kitobni chop qilishga shohid bo'lamiz bu kabi kampaniyalar bilan shoir va yozuvchilarning asarlarini mukammal chop etish mumkinmi agar mumkin bo'lmasa boshqa nima yo'llari bo'lishi mumkin albatta bu ishlarimiz yetarli emas chunki hozir ham afg'onistonda ko'palo shoir yozuvchilarimizning barcha kitoblari qo'llarida turibdi biz mana shu kampaniyani boshlatganimizda har yerdan shoirlarimiz yozuvchilarimiz o'sha bizning ham kitobimiz bor bizni ham chopkatar kitobimiz bor degan ko'ppalo do'stlarimiz shoir yozuvchilarimiz turgan albatta bu kampaiy bilan hamma do'stlarimizni hamma shoirlarimizni yozuvchilarimiz kitoblarini chop qilish imkonsiz chunki bu bir kichik harakat edi mana asta sekin kengayibb bormoqda bundan tashqari bu kompaniyadan tashqari boshqa bizni harakatlarimiz ham bor mana shu turkiyada ijtimoiy va farhangi faoliyat qiladigan bir qator tashkilotlar qurumlar qurimlar o'tganmiz va ular ham bizga afg'onistondagi o'sha o'zbek tilida bosilib chiqaolmagan kitoblarni chop qilishga hamkorlik qilishga va'da berganlar va buni bundan tashqari barcha do'stlarimizdan chet elda yashayotgan vatandoshlarimizdan istagimiz shuki mana shu kompaniyamizga qo'shilib albatta bir kitob har kim o'z kuchiga yarasha birdan o'n yuz kitob anha sotib olsalar mana shu kitobni sotib olish bilan necha xayrli ishni qilgan bo'ladilar birinchidan bizdan kitob sotib olgan bo'ladilar ikkinchidan bu kitobni sotib olib o'z yaqin do'stlariga sovg'a qilgan bo'ladilar va uchinchidan mana shu kitob o'qish rasma rivojini an'anasini ko'proq rivojlantirgan bo'ladilar va ayni zamonda boshqa bir kitobni chop qilib tildoshlarimiz ixtiyoriga qaror berishga ham vasila bo'ladilar shuig uchun bu xayrli kampaniyamizga qo'shilishlarini talab qilamiz